Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Savol. Komil yoki Komila deb ism qo'ysa makruhmi? Ba'zilar bundan qaytardi debdilar. Endi agar qaytargan insonlarda bu yerda qaytarganligini sababini qarasak, haqiqatda sababi bor. Lekin shu sabab shu yerga tushadimi yo'qmi, muammo shunda. Qaytarganlarning sababi shuki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir ayolni ismi Barro ekanini eshitadilar. Barro degani nihoyatda iymonlik degan bir ma'noni biladi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Allohu a'lam bi ahlil barri minkum, bal hiya Zainab. Sizlarni nihoyatda iymonlik qaysilaring ekanligini Alloh biladi dedilar. Shuning uchun buni ismi Barro emas, Zaynab dedilar. Haligi ayolning ismini o'zgartirib qo'yadilar. Demak, ana shu narsadan olinganki, inson nihoyatda mubolag'aviy darajadagi ism qo'yishi yaxshi emas. Juda ism sohani ariga ko'kka ko'tarib yuboradigan ism qo'yish yaxshi emas. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahabbul asma ilalloh deganlar mana. Allohga eng suyukli ism nima? Eng suyukli ism desa Abdulloh va Abdurrahman deganlar. Ana shu ikki ism. Nega aynan shu ikki ism eng suyukli ism desa, shunchalik chunki kamtar ma'no bor. Allohni bandasi, bir qul degani, ya'ni. Yoki Rahmonni bir bandasi, bir qul degani. Ism shuning uchun nihoyatda odamni ko'kka ko'taradigan ma'noni o'z ichiga olmasligi kerak. Mana Komil degan ismni qo'ysa ham, yoki Komila degan ismni qo'ysa ham, xuddiki shunga o'xshab qoladi deb ijtihod qilgan bo'lishi mumkin u kishi. Ya'ni komillik asli Allohga xosda. Inson borki noqis. Endi mana shu e'tibordan qaytargan bo'lsa o'zini ijtihodi u kishi. Agar mana bu gaplarni eshitgandan keyin kimni ismi shunaqa bo'lsa-da haqiqatda shunaqa bo'lib degan bir narsa chiqib qolmasin meni ismimdan ham, hamma narsadan komil go'yoki bir Alloh komil bo'lgandek degan ma'no chiqib qolmasin degandek qilib inson bu ismini o'zgartirsa yaxshi. Chunki komil ismi o'zi komil ism emas. Xulosa qilsak shu. Komil ismi komil ism emas. Ya'ni nihoyatda bir yaxshi darajadagi bir ism emas. Lekin bu ismni harom yoki makruh deb bo'lmaydi. Chunki komillik nima bo'lganda ham nisbiy narsa. Ehtimol bu ismni qo'ygan insonlar nisbatan komil degan ma'no nazarda tutishi ham mumkin-da. Masalan, ma'noga nisbatan ma'no agar to'liqroq bo'lsa, ma'no komilroq deysiz-da. Hamma narsadan komil degan ma'no nazarda tutmaysiz. Ma'noga nisbatan komil degan ma'no nazarda tutasiz. Endi bu komil yoki komila ismini qo'yganlar ham shu ma'noda qo'ysa ehtimol joiz bo'lar. Lekin mana shuncha bosh og'riqdan chiqishlik uchun ismini o'zgartirib boshqa bir ism qo'ysalar bunda ham hech qanday muammo bo'lmaydi. Vallohu a'lam.